Alloh Qur'oni Karimda marhamat qiladiki, Alloh taolo amr qildi. Nimani amr qildi? Payg'ambar alayhissalomga aytibdiki, "Robbingiz sizga amr qildi." Nimani desa, "Alla ta'budu illa iyyahu." dedi. Faqatgina Allohgagina ibodat qilishingizni Alloh amr qildi dedi. Faqatgina Allohga ibodat qilishingiz. Oyati davomida aytdiki, yana nimaga amr qildi desa, "Va bil validayni ihsana." Ota-onangizga yaxshilik qilishlikni Alloh amr qildi. Mana o'sha joyda va bil validayni ihsana deb Alloh taolo keltirib, ota-onangizga yaxshilik qilishlikka Alloh taolo amr qildi. Ey inson deyapti. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma deyapti. Ey inson, agar ularning biri yo otangiz yo onangiz deyapti. Ularning biri yoki ikkalovi sizning huzuringizda, ya'ni sizni oldingizda keksalikni yoshiga yetadigan bo'lsa, ya'ni siz oldida yurib, siz oldingizda, ya'ni sizning oldingizda, ko'zingizni oldida, yoningizda keksalikka yetadigan bo'lsa, Alloh taolay aytdi: "Fala taqullahuma uffin" deyapti. Uf deb ko'rmang, hech ham uf demang ota-onangizga deyapti. "Fala taqullahuma uffin" deyapti. Ota-onangizga hech qachon uf degan so'zni ishlatmang degan. Uf degan so'z nima degani desa, uf degani atadajja'u deydi arab tilida. Atadajja'u degani charchab ketdim, to'yib ketdim sizlardan degan. To'ydirib yubordinglar meni degan. Alloh oyatda aytayaptiki, "Va la tanharhuma", ularni jirkimanglar ham deyapti. Alloh biluvchi zotda. Ota-ona yosh katta bo'lgandan keyin kimdir qaysidir farzandlarga yoqmay qoladi, jirkiydi, boshqa qiladi. Va qul lahumo qawlan karima deyapti Alloh taolo. Ularga shunday bir go'zal, shirin so'z aytinglar deyapti. Bizi diyorlarimizda bizi nimalarda urf bo'lib qolgan gap bor. Ota-onangizni ismi bilan chaqirmang degan narsa bu. Va la taqul lahumo qawl va qul lahumo qawlan karima. Ota-onangizga shirin so'zni gapiring degan bizda urf bor, urfda otajon, onajon deb chaqiramiz-da, mana o'sha shirin so'z deyiladi bizda. Mashunaqa shunga o'xshash shirin so'zlar bilan chaqiring ota-onangizni. Uni qo'pol so'zlar bilan chaqirmang. "Ha, dada, qalaysiz?" deb chaqirmang, Alloh saqlasin. Ha, otajon, onajon, nima xizmat? Nima bo'ldi? Nima qilish kerak? deb shunaqa shirin so'zlarni gapiringlar. Mana o'sha joyda "Vala taqullahuma uffin" kalimasini tafsir keladiki, ulamolar aytadiki, Alloh taolo ota-onaga yaxshilik qilishlikni buyurdimi? Endi ota-onaga uf demaslikni ham buyuryapti deydi. Endi deydi, bizi o'zimizni kalimamizda bizi eng past darajasi qaysi desa, bir ota-ona bir ish buyursa, uf, nimaga shuni buyuraveradi deymizda, misol uchun Alloh saqlasin. Alloh taolo eng past darajasini marhamat qilib, harom bu gapni gapirmagan, eng katta harom ishlardan bittasini qilgan bo'lasan. Deyatgan bo'lsa deydi, undan yuqori turadigan ishlarni hammasi batariqa harom bo'ladi deydi. Insonni oq bo'lishligi bor buni orqasidan deydi. Nima qiladi ota-onasiga qattiq gapiradi? Ha? Qo'pol gapiradi ota-onasiga. "Nima unaqa qilaverasiz?" deydi. Ha, qo'pol gapiradi. Xudo saqlasin, ba'zi bir nimalarga borib qolamiz, janozalarga chilyosinlarga hali ota yoki ona bechora qiynalib yotibdi-da. Kelib tur so'raydi, "Qachon endi?" deydi. Nasa qilinglar endi buni deydi. Biz xuddi biz Alloh saqlasin, hali o'ldiruvchi bir kishidek bizga murojaat qilamiz. "Nasa qilinglar endi?" deydi. "To'ydirib yubordi-ku bu odam" deydi. "O'lsa o'lmadi" deb qo'yadi. Shunaqa badbaxtlarni ko'rganmiz biz. Ko'rib ham kelamiz hozirga shunaqa badbaxtlar. Xudo saqlasin. Noto'g'ri narsa bu. Mana o'sha narsada men birinchi illatni, eng asosiy illatni men nima deb aytaman? Buni o'zimning shaxsiy fikrim emas, o'zimning shaxsiy gapim emas bu. Ulamolarning tavsiyalari, ulamolarning xulosalari shuki, mana o'sha narsani ko'rib, izlanib, ko'rib shu narsani iqror bo'ldikki, biz bitta narsaga o'sha gapni gapiradigan kishilar, ota-onasi o'sha kishilarni shunaqa gap gapirishlikka majbur qilib tarbiya qilgan kishilar bo'ladi. Aslida ota-ona aybdor bo'ladi. Biz o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rganmiz. Alloh rahmat qilsin, ustozimizni ko'rganmiz shunaqa. O'g'illari oldida girdi kapalak bo'lib qolgan, qizlari girdi kapalak bo'lib qolgan.
Otam, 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 otam deb soatlab oldi turib xizmatini qilib qolsam otamni. Otamning xizmatini duo qilib qolsam ko'rganmiz biz ustozimiz, Alloh rahmat qilsin, ustozimiz ko'rganmiz shunaqa holatni. Har haftada 2 marta vodiyda turardilar otalari, shu vodiyga dar madrasa dars berganlarda har haftada yo'q deganda 2 marta, 3 marta borib otalarining xizmatini. Otalar o'zi kasal bo'lib yotibdilar. O'g'illari yonida doim, qizlari yonida turibdi. Lekin bu kishiga hojat ham yo'q aslida. Shundoq ham bolalari xizmat qilyapti. Yo, ustozimiz boradimi, otam duosi kerak menga deb. Chopib ketardilar. Hech narsaga qaramasdan. Toshkent bilan vodiyning masofasi qanaqa o'zingizlar bilasizlar. Har haftada 2 marta, 3 marta shu borib kelardilar. Bir kun borib turib kelardilar. Otasining xizmatini. Bo'ldi, men qilaman xizmatini, chiqinglar. Yoshlari bir joyga yetib qolgan edi o'zlarini bo'lmasa. Mana o'shi go'zal tarbiyada shu. Ota-onasi go'zal tarbiya qilgan. Ota-onasi go'zal uslubda tarbiya qilganligi uchun bu ota-onasini xizmatiga chopardilar bu kishi. Alloh rahmat qilsin. O'shunaqa haliga qachon o'ladi bu degan kishilarni aslida biz endi Alloh rahmat qilsin o'tib ketganlarini biz aytamizki, yo'q. Mayli endi oting nima bo'pti desigan bar gapimiz olmaydi-da. Nimaga? Chunki tabiatdan shunaqa katta bo'lib qoldi endi. Ota-onasiga mehrsiz bo'lib katta bo'ldi.